Hayot yangi sahifadan boshlanadi. Zamonaviy va mukammal dizayn asosida qurilgan xonadonlar siz uchun shunchaki yashash joyi emas, balki haqiqiy orzular makoniga aylanadi. Har bir qadamda qulaylik, har bir burchakda e'tibor bilan yaratilgan muhit. Yuksalish Group xonadonlari sizni tayyor qulayliklar bilan kutib oladi. Zamonaviy dizayn asosida ta'mirlangan keng va shinam xonalar, mehmonxona, oshxona, yotoqxona va bolalar xonasi barchasi siz va oilangiz uchun yaratilgan. Bu yerda siz tinchlikni his qilasiz. Farzandlaringiz kulganida yuragingiz ham jilmayadi. Tayyor xonadonlar, zamonaviy interyer va iliq muhit barchasi sizni kutmoqda. Penthouse'dan manzara bu shunchaki ko'rinish emas. Bu tinchlik, bu orzularingiz shaklga kirgan manzil. Farzandingiz quvonchi, kulgusi va ularning maroq bilan o'ynashi uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Yuqoridagi gashtak xonamiz esa siz uchun haqiqiy dam olish maskanidir. Yuksalish Group bu faqat uy emas, bu hayot tarzi. Sizning yangi hayotingiz shu yerdan boshlanadi.